Yer to'g'risidagi qonunchilik takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun kuchga kirdi. Mazkur hujjat bilan O'zbekiston Respublikasining fuqarolik kodeksi, yer kodeksi hamda boshqa bir qator me'yoriy huquqiy hujjatlariga qo'shimchalar kiritilmoqda. Hozirgi sharhimiz shu haqda. Mamlakatimizda mulkiy huquqlarning ishonchli himoyasini ta'minlash, xususiy mulkka egalik qilish, undan foydalanish va tasarruf etish huquqlarini cheklayotgan omillarni bartaraf etish borasida keng ko'lamli islohotlar olib borilyapti. Shu bilan birga yer uchastkalarini ijaraga olishda ijara munosabatlarining o'ziga xos xususiyatlarini aniq belgilash, servitut, ya'ni o'zganing yer uchastkasidan cheklangan tarzda foydalanish huquqini amalga oshirish tartibini yanada takomillashtirish, jamoat ehtiyojlari uchun ommaviy servitut belgilashni huquqiy jihatdan tartibga solish zarurati yuzaga kelgan edi. Yer to'g'risidagi qonunchilik takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun bilan bu masalalarning barchasiga huquqiy oydinlik kiritildi. Ushbu qabul qilingan qonun respublikada aholimiz o'rtasidagi yer munosabatlarini tartibga solishda, umuman yerdan foydalanishdagi servitut masalasidagi muammolarni yechimiga qaratilgan. Bugungi kungacha o'zgani yerdan foydalanishda bu ichki yo'llar, bu ichki sug'orish yo'llari bo'lishi mumkin, kommunikatsiya tarmoqlari yoki bo'lsa elektr tarmoqlardan o'zgani yerda foydalanishdagi servitut masalasi bugungida ko'plab muammolar mavjud. Ushbu muammolarni yechimiga qaratilgan qonunda, demak, shunaqa normalar kiritildiki, qonunda yer egalari, yerdan foydalanuvchilar, ijarachilar servitutga yer berilganda shartnoma tuzishi, undan maqsadli foydalanishni talab qilishi, agar maqsadsiz foydalanganda shartnomani bekor qilishlari, mana bu unda huquqlari bor. Bundan tashqari majburiyatlari ham bor. Ya'ni yerdan servitut uchun foydalanganda bu yerdan to'sqinlik qilmaslik, unga sharoit yaratib berish, agar to'lovli bo'lsa to'lovlarni amalga oshirilishi yoki to'lovsiz ham bo'lishi mumkin. Demak, o'zaro munosabatlar tartibga solinyapti. Mazkur qonun bilan O'zbekiston Respublikasining fuqarolik kodeksiga, O'zbekiston Respublikasining yer kodeksiga, servitut to'g'risidagi shartnomaga, servitut ishtirokchilarining huquq va majburiyatlariga, servitutni o'zgartirish, uni bekor qilish, servitut uchun haq to'lash, ommaviy servitutni belgilash qoidalariga doir qo'shimchalar kiritilgan. Xususan, ijara munosabatlarining obyektlari bo'yicha huquq va majburiyatlar ijaraga beruvchining roziligi bilan ijaraga oluvchi tomonidan boshqa shaxsga o'tkazilishi mumkin. Endi shu yerda yana bitta asosiy muhim masalalardan bittasi, demak, ijara to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilyapti. Bu yerda kiritilayotgan o'zgarishlarga muvofiq, demak, ijaraga olgan shaxs, ya'ni yer maydonini ijaraga olgan shaxs ijaraga beruvchining roziligi bilan uchinchi shaxsga ijaraga berishi mumkinligi belgilab qo'yilyapti hamda bu munosabatlar shu qonun bilan tartibga solinishi ko'zda tutilyapti. Qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalari bo'yicha huquq va majburiyatlar faqat qonunda nazarda tutilgan hollarda ijaraga oluvchi tomonidan boshqa shaxsga o'tkazilishi mumkin. Ko'chmas mulkka bo'lgan huquq boshqa shaxsga o'tgan taqdirda ushbu obyekt bilan birga mazkur obyekt band etgan hamda undan foydalanish uchun zarur bo'lgan yer uchastkasiga doir huquq va majburiyatlar ham qonunga muvofiq boshqa shaxsga o'tadi. Bunda ijara beruvchining roziligi talab qilinmaydi. Bu yerda eng asosiysi mana mulk to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga kiritilayotgan o'zgarish bilan, demak, amaldagi qonun bo'yicha savdo va xizmat ko'rsatish obyektlari egallagan yer maydonlari xususiy mulk bo'lishi ko'zda tutilgan bo'lsa, endi, demak, o'sha obyektlar qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar barcha qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkalari uchun belgilandi. Qonunda servitut shartlari, servitut uchun haq to'lash, servitut belgilangan yer uchastkasini bo'lish, servitutni o'zgartirish va bekor qilish kabi normalar belgilangan. Qonunchilikka ilk marotaba jamoat ehtiyojlari uchun davlat tomonidan servitut belgilash tartibi, ya'ni ommaviy servitut kiritildi. Yer egalari, yerdan foydalanuvchilar, yer uchastkalarining ijarachilari, mulkdorlari hamda servitut kimning manfaatlarini ko'zlab belgilangan bo'lsa, o'sha shaxs servitut ishtirokchilaridir. Servitut oldi sotdi, hadya, garov va ijaraning mustaqil predmeti bo'lishi mumkin emas. Shuningdek, uni servitut belgilangan ko'chmas mulkning huquq egalari bo'lmagan boshqa shaxslarga berish taqiqlanadi. Servitut boshqa shaxslarga faqat servitut belgilangan huquq bilan birga berilishi mumkin. Bu ommaviy servitut bu geologiya qidiruv ishlari bo'lishi mumkin, muhandis kommunikatsiya ishlari bo'lishi mumkin, qidiruv ishlari bo'lishi mumkin. Ommaviy servitut qaror bilan amalga oshiriladi. Qonunda servitutdan foydalanishda aniq shartlar ham belgilab qo'yilyapti. Ya'ni undan nima maqsadda foydalanish zaruriyati, u haq evaziga amalga oshirilishi,
yoki to'lovsiz amalga oshirilishi. Umuman servitutda foydalangandan keyin uni yana yaroqli holga keltirib qo'yishdagi shartlar aniq belgilab berilyapti. Yuridik va jismoniy shaxslarning xususiy mulk bo'lgan yer uchastkasiga mulk huquqi quyidagi hollarda bekor qilinadi. Yer uchastkasi, shuningdek binolar, inshootlar yoki boshqa ko'chmas mulkka bo'lgan mulk huquqi ular joylashgan yer uchastkasi bilan birga fuqarolik qonunchiligida nazarda tutilgan tartibda boshqa shaxsga o'tkazilganda, jamoat ehtiyojlari uchun yer uchastkalari, shuningdek binolar, inshootlar yoki boshqa ko'chmas mulk ular joylashgan yer uchastkalari bilan birga qayta sotib olinganda, qonunda belgilangan hollarda yer uchastkasi, shuningdek binolar, inshootlar yoki boshqa ko'chmas mulk ular joylashgan yer uchastkalari bilan birga musodara qilinganda, qonunchilikda belgilangan hollarda yer uchastkasi, binolar, inshootlar yoki boshqa ko'chmas mulk ular joylashgan yer uchastkalari bilan birga rekvizitsiya qilinganda, ijro hujjatlari bo'yicha undiruv yer uchastkasiga qaratilganda. Xulosa qilib aytganda, bu qonun tadbirkorlarimiz uchun, fuqarolarimiz uchun juda katta muhim ahamiyatga ega. Albatta, mulkiy huquqlarni himoya qilinishda yerga bo'lgan munosabatlarni yana takomillashtirishga xizmat qiladi. Mazkur qonun ijara munosabatlari yanada kengayishiga, servitut belgilash bilan bog'liq munosabatlarni huquqiy jihatdan tartibga solishga, yer egalari, yerdan foydalanuvchilar, yer uchastkalari ijarachilari va mulkdorlarining huquqlari ishonchli himoya qilinishiga xizmat qiladi. Qonun rasman e'lon qilingan kundan e'tiboran kuchga kirdi.